Men o'zim guvohman. Bir odam Jigulisini 8 ta pachinga almashtirgan ekan. Yurganda 80 dan o'tganda o'ngda ovoz chiqar ekan. Bir usta 8 ta pachinga almashtiribdi. Yana bir ustaga borganda shunga qarasa tomida bagaji bor ekan. Haligi trubasi 80 km tezlikka chiqqanda haligi 3 singari o'ngda ovoz chiqarar ekan. Haligi usta qarabdi-da, bagajni ochib qo'yib yurib keling-chi debdi. Yurib qaytib ketdi-da, "O'y" debdi, ketibdi nari ustani oldiga. Shuning uchun ukalar ustalardan shikoyat eshitamizda shogirdlar haqida. Biz 2 yil, 3 yil ishimizni ustasi bo'lganimizcha usta o'zi duo bermaguncha ketish haqida gapirmas edik. Hozirgilar qo'liga kurash ushashni o'rganib, shpatil ushashni o'rganib qolsanglar bo'ldi, chiqib ustachilik qilyapti deydi. Shunaliga to usta o'zi duo bermaguncha ketish haqida ukalar gapirmanglar. Siz cholasiz, usta o'zi javob beradi. Qolganini endi shu o'zingni ishing mobaynida o'rganasan deb turib chiqaradi. To'g'ri aytyapman ustalar? Bu yoshlar hunar o'rganish uchun emas, pul topish uchun sizlarning oldida turibdi-da. 6 oy ishlagan ekan pul bermaysiz usta deydi. Musulmonlar ishida bo'layotgan muammomi islom albatta bunga yechim beradi. Shuning uchun ustasini norozi qilib chiqib ishlayotganlar borib duosini olinglar. Borib xizmatini qilinglar.